Assalomu alaykum, xayrli kun, siz Zo'r TV'ga hamrohsiz. Efirda Nahora nashta dasturi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, erta tongdan sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Bugun tong biroz boshqacha. Bugun yangi yilning ilk kunidamiz va studiyada buni qarangki yolg'iz emasmiz. Albatta, barchangiz uchun sevimli bo'lgan mehnatkash serg'ayrat. Bundan tashqari, juda ham iste'dodli boshlovchilarni studiyaga taklif qilganmiz. Aynan Zo'r TV ijodkorlarini. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrli tong. Sizlarga ham. Yangi yilingizlar bilan. Kirib kelgan 2018-yil sizlarga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Yangi yil tongida sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Biz ham juda ham xursandmiz. Aslida ijodkorlarni barchasi bizni tomosha qilayotgan azizlar uchun tanish. Studiyamiz mehmonlari onlayn 360 ko'rsatuvining go'zal va ajoyib quvnoq boshlovchisi Dilnozaxon hamda garderob ko'rsatuvining boshlovchisi Malika Tayirova. Shu bilan birgalikda guvohman va siz uchun sevimli, qadrli bo'lib ulgurgan bu mening onam ko'rsatuvining ham muallifi va boshlovchisi Shoira Mirsodiqova, Real Hit ko'rsatuvining hit boshlovchisi Jahongir. Hamda Dance Show ko'rsatuvining ham boshlovchisi desak ham bo'ladi. Xush kelibsizlar. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Qalay kutib oldinglar yangi yilni? Kim boshlaydi? Eng qarisi. Har doimgidek, har yilgidek uxlab qolib kutib oldim. Uxladingizmi? 5 tagan 12 da uxlab qolaman. Ne, atelab uxlab qolasizmi? Bu yillarda uxlab qoladi. Yo'q, lekin yangi yilni kutmaydigan insonlar ham bo'ladi. Siz balki Yo'q, men kutaman. Men kutasiz. 5 tagan 12 gacha kutasiz. 5 tagan 12 gacha kutaman. Aniq kutaman. Salatlachi. А у Ники где было? Салатлечи. Нет, нет, нет. А, демек сіз салат есіз. Албат. Яңгі еліна немеге керек, Феруза па? Салат еш, Феруза пойту. Бұл қолматна салат еліна. Қолматмаз. Білен бұл? Неме дейледі? Rahmat Shoraba, lekin to'g'risini aytaman. Yangi yil kuni bilmadim, xuddi oxirgi marta, oxirgi kunim bu deb barcha salatlarni yeyman. Mazam qochadi, albatta, shuning uchun tavsiya qilmayman. Bunday qilish. O'zingiz tayyorlaysizmi o'sha salatlarni? Ha. Endi opachalarim yordam beradi. Negaki birgalashib yangi yilni kutamiz, lekin oilaviy. Lekin meni ham qilsam bo'ladi albatta. Bo'ladi, menimcha tuzini qandiraradi. Qani bunisidan deb bo'ladi, bo'ladi. Serverovka qilib qo'yaman. Bo'ldi, menimcha yetarli bu. Eng katta yordam. Dilnoza, siz qanday kutib oldingiz? Har doimgidek, oila a'zolari bilan kutib oldim, lekin Sharofaga o'xshab 5 ta kam 12 da uxlab qolmadim. 12 ta kam. Tabrik eshitib, tabriklab, hammaning tabriklarini eshitib, keyin bilmadim endi, menimcha kechroq uxladim. Hammani tabriklab deysanmi? Ha. Tabriklamading. Vay. Sen bilan ertasi kuni ko'rishishimni bilgandim. Jahongir mana qizlar aytishyapti, har xil salatlar bilan yangi yilni kutib olishda. Mana endi yangi yil o'tdi. Bugun 1-yanvar. Hozir nonushta qilishga ulgurdingizmi kelishdan oldin? Ha, ertalab chunki kechagi ovqatni turganimda hali ham salatlar, ha, 3 kun yeymiz, tugan chiqdi. Haftadan ertalabga boshlaymiz. Ha. O'sha anaqa yaxshi kayfiyat bilan turib, har xil salatlar bo'ladi. Bir yegis keladi, yeb keldik mana. Bizda nonushta sahifasi bor. Keling birgalikda tomosha qilamiz-da, so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Keling, juda yaxshi. Xayrli tong. Bugun sizlar uchun erta tongdan kayfiyatingizni ko'taruvchi qorbobolik nonushta tayyorlab ko'rsatamiz. 2 ta tuxum, 2 osh qoshiq sut va tabga ko'ra tuz solib, yaxshilab aralashtiramiz. Hamda tovaga qo'yib, qopqog'i yopiq holda past olovda qovuramiz. Birozdan so'ng ikkinchi tarafini ham o'g'iramiz. Endi bezak uchun foydalaniladigan mahsulotlarni to'g'rashga o'tamiz. 3-4 ta pomidorni 2ga bo'lib, uzunchoq shaklda. Pishloqni esa parrak-parrak shaklda to'g'raymiz. Mana hozir to'g'ralgan mahsulotlar yordamida bezatish ishlarini amalga oshiramiz. Quymoqning pastki qismiga pishloqlarni qorboboning soqoliga o'xshatib terib chiqamiz. Pomidorni esa burun, lab, bosh kiyim ko'rinishida joylashtiramiz. So'ngra pishloq erib, taom mazali bo'lishi uchun tovaning qopqog'ini biroz vaqtga yopamiz.
qorboboning ko'zlarini sous yordamida chizamiz. Nonushta tayyor. Yoqimli ishtaha. Davom etamiz. Yangi yil mo'jizaviy bayram, to'g'rimi? Odatda bolaligimizni, yoshligimizni eslatadi. Nimani ko'proq yodingizga soladi yangi yil? Yangi yil deganda ko'proq yoshligim esimga tushadi. O'sha qorboboni kutish payti bo'ladi-ku, qorbobo deb. Endi asosan ko'pchilik bo'lib yangi yilni kutib olamiz har yili va bitta narsa esimda, ukam bilan birgalikda qorbobo kelganda birga chiqib aytardik. O'shanda chiqib she'r aytib berganda o'sha soat 11 bo'lyapti, qorbobomiz kelyapti, keling, keling qorbobo. Sog'alar bor bobo. Sog'alar bor bobo deganmiz. Keyin ukam etsan, endi kichkinamiz, etsa o'tirib soat 12 bo'ladi. Qorbobo. Bir soatga hazillashib, mashaqa bir-birimizdan she'rimizdan o'g'irlab anaqa qilardik. O'sha paytlar esimga tushadi, yoshlikda asosan. Endi hozirgi lekin kichkina bolalar menimcha qorboboga umuman ishonmaydi. Chunki mana kecha o'zi har yangi yilda men qorbobo bo'lib kiraman. Jiyanlar sotib qo'yibsiz-ku, bu butun O'zbekiston. Biladi, mana jiyanlarim ham biladi, hamma biladi qorbobo. Sizlaringiz asosan kichkina bolalar. Yo'q, chunki podarkani berganimda yugurib ota-onasini oldiga borib, "Ha, men aytgan narsani olib beribsizlar" dedi. Endi hozirgi bolalar biladi demoqchiman, o'sha paytda men rostakasim qorbobo rostdan deb o'ylardim. Jahongir, bilishimizcha har yili uyingizga 31 dekabr kuni ertak qahramonlari tashrif buyurishar ekan. Haligacha shu an'ana bormi? Haligacha kursdoshlarim bilan birgalikda haligacha borib yuramiz. Bilganmiz-da. O'zimizning uyimizga, masalan, uni uyiga bir-birimizni tabriklab, har xil qahramonlar bilan. Shoira bilamiz, ikkita farzandingiz bor. Ularchi qorboboga ishonishadimi? Endi kattam, hozir endi 15 ga qarab ketyapti, shuning uchun hozir ishonmaydi, lekin u bilan bog'liq bitta voqea esimga tushdi. Yangi yil kuni, yo bolaligim desalar, Jahongir, bir marta o'sha bitta san'at sohasida bir do'stim kelib, o'g'limni tabriklab, qorbobolar bilan kelsa she'r etib bergan. She'r etib bersa sovg'a beryapti-da. Qorbobo sovg'a bersa olganda keyin qarasa yana qopda sovg'a bor. Ikkinchi 5ta she'r etib bergan. U menga ki Sardor Rahimxon uyiga borish kerak ekan. Ya'ni qaysi san'atkorlar uyiga borish kerak ekan-da u. Qarayapti, shu beraymi yana-da? Olib kelgan do'stimga. Mayli beravering deb. U yana oyog'ini tepib u she'r etyapti. Hali ham o'sha videolari bor. O'zi ko'rsa juda ham kulib mammamni shu onda deb qo'yadi, lekin hamma sovg'asini olib qo'yganmi shunda? 5ta. Sardor Rahimxon bolalari nima qildi? Jiyanlari, unda jiyanlari. Kechirasiz Sardor aka, sovg'asiz qolish. Bilavering endi o'zingiz. Sovg'a qayerda ketgandi? Sir ochildi. Bitta mahallada turardik-da, Sardor Rahimxon bilan. Eng menimcha zerikarli xotira bo'lsa kerak, lekin bizni uyimizda bitta xona bo'lardi, doimo sovuq nimagadir bo'lardi. U xona o'tga kirish ruxsat yo'q edi. Nega kichkina edim. Va aynan yangi yil kuni o'tga archa qo'ylardi, bezatilardi, xursand bo'lardi. Men shu xonaga kiraman. Bir marta kirish mumkin. Nega archa bo'lardi? Ko'z-ko'z qilib, men sovg'a olish uchun kirardim. Faqat shu menda. Hozir ham shu xona bormi? To'g'risini aytaman. Halam texnikalar rivojlangan paytda. U kechagina opacham bilan eslagan edik, bu uydan biz 5 yil avval ko'chib ketganmiz, lekin bu uyda tug'ilib o'sganmi? Endi u yerda boshqa oila istiqomat qiladi, shuning uchun paytdan foydalanib salom aytmoqchiman. Muzdayxona hali ham muzdaymi yo'qmi buni bilmayman. Yaqin kunlarda balki mehmon bo'lib tashrif buyurib so'rab ko'raman, lekin bu uyda istiqomat qilmayapmiz. Mani xotiralarimda hozir hamma xona bo'lardi. Hamma eslayotganda o'yladim. Ko'proq men yoshligimda uxlab qolardim. Mana shoirafa aytganlaridek. Qarindosh emas masalan. Yo'q, kichkina yo'q. Mehmonlar kelsa, qorbobolar kelsa, keyin uyg'otishardi, lekin jahlim chiqib, chunki uxlab qolganda uyqudan uyg'otishsa yoqmaydi-ku odamga. Shu endi ko'proq shuni esladim hozir o'tirib, o'ylab qarasam yoshligimda ko'proq uxlab qolgan ekanman. Pechara qorbobo. Aldor qiz turib she'r aytarmidi. Keyin ertasi kuni sovg'amni ko'rardim, xursand bo'lib. Bolaligingizda olgan eng sevimli sovg'angiz. O'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, shirinliklarni juda ham yaxshi ko'raman. Keyin allergichniman. Juda ham shokoladlarni masalan bekitib qo'yishardi. Ko'pincha juda ham shirinxo'r bo'lganman. Yangi yilda endi qorbobo sovg'asida hamma xohlagan shokolad, shirinliklar, mandarinli hamma narsa bo'ladi. Mazza qilib to'yib-to'yib yeyardim o'sha kuni. Ertasi kuni dori ichilsa ham. Ishib, qizarib.
Dilnozlar. Menimcha shirinlik bo'lsa kerak menda ham. Eng zo'r sovg'ami? Yo'q, eng zo'r sovg'a o'yinchoq olardik. Eng zo'r sovg'ani endi baribir hamma xohlaydiki, yangi yilda bunaqa sovg'a olish xohlayman, bunaqa sovg'a olish xohlayman. O'sha aytgan o'yinchoqlarimiz olganimiz eng yaxshi sovg'a edi. Mashina bo'lsa kerak. Yo'q, mashina emas. Bolaligimda o'sha sovg'ani ochganimda men ko'proq niqoblarni yaxshi bilasizlar, niqoblar sovib qo'yardim o'shanda. Mushuk, har xil mushuklar chiqsa jahlim chiqardi. Bo'ri, kuchuklarga almashtirib olardim. Ukalarimdan eskilarga almashtirib olardim. Shu mana shu esimda qolgan sovg'alar. Lekin o'sha banani bo'lsa ham yaxshi ko'rardim, ichida banani bo'lsa. Mandarin bo'lsa? Yo'q, mandarin uchun bananni rasi yaxshi ko'raman. Banan bilan niqob. Bizda uchun mandarin bo'lsa. Yangi yil avvalida turibmiz. Unga rejalarimiz, maqsadlarimiz ko'p. Lekin hozir eski yildagi xotiralar haqida gaplashsak. 2017-yil Dilnoza sizni xotirangizda nimalar bilan saqlanib qoldi? 2017-yil juda ham omadli kelgan va hech qachon esimdan chiqmaydigan yil bo'lib qoldi men uchun. Chunki mana Zo'r TV kanalida ishlayapmiz, yaxshi insonlar bilan, yaqin insonlar bilan hozirgacha ishlayapmiz. Keyin ko'rsatuv haqida gapiradigan bo'lsak, endi bizniki internet olamiga bog'liq eng yaxshi videolar, eng ko'rilgan, ko'p ko'rilgan videolar ko'rsatuvimizning muharriri Yusupov Abdullajon bilan birgalikda o'sha videolarni topamiz, qidiramiz. Endi ko'proq bu Abdullajonning vazifalari. Keyin ko'proq tortishib qolamiz. Men misol uchun aytaman, yo'q, bu qiziq emas, buni qo'ymaymiz desam, keyin bo'pti, unda o'zingiz toping, men qidirmayman, shunaqa tortishuvlar ham bo'lib turadi. Endi ijodiy tortishuvlar bo'ladi hammasi. Biz va bizning muxlislarimizga bu qiziq sahifamiz uchun qanday video olib kelgansiz? Juda ham qiziq video olib kelganman. Birgalikda tomosha qilamiz, yaxshisi. Ko'rgan baho beramiz. Ha. Hozir biz sizlarga nafaqat kichkintoylarni, balki butun internet foydalanuvchilarini lol qoldirgan qorbobolarni namoyish etamiz. Albatta, barchani o'ziga qaratishning eng oson yo'li bu o'rtaga tushib raqs tushish. Qorbobolar yaxshigina raqqoslar hisoblanishadi. Xohlasangiz rus milliy raqslari, xohlasangiz break dance, hattoki Gangnam style uslubida ham o'ynab berishadi. Agarda farzandlaringiz sport bilan mashg'ul bo'lsa, ular shug'ullanayotgan joyga qorbobo bilan birga boring. Ha, bunday bayramni bolalar hech qachon unutishmaydi. Futbolchi qorbobo esa atrofdagi insonlarni ortiqcha qiyinchiliksiz o'ziga qarata oladi. Undan tashqari futbol saboqlarini ham berishi mumkin. Xuddi mana bu qorbobo singari. Jismoniy mashqlarni muntazam amalga oshiradigan qorboboga nima deysiz? Ha, yangi yilning tansiq taomlaridan so'ng jismoniy mashqlar bajarish yomon ish emas albatta. Suv ostidagi qorbobo. Mana ular aslida qanday bo'lish kerak? Bunday qorbobolar Meksika, Janubiy Koreya kabi davlatlarda uchrab turadi. Ular baliqlar bilan birgalikda raqslar ijro etib, fokuslar namoyish etishadi. Agarda qor yo'q bo'lsa, bu qorbobolarga muammo emas. AQShda ular suv chang'isi bilan ham shug'ullanishadi. Barchamiz bilamizki, ertaklarda qorbobolar kamindan tushib kelishadi. Lekin sizning uyingizda kamin bo'lmasa-chi? Bu haqda hech ham qayg'urmang. Qorbobolar sizning derazangizdan kirishadi. Agarda qorboboning uchadigan bug'ulari shamollab qolgan bo'lsa, u holda qahramonlarimiz paraplanda bo'lsa ham sizning oldingizga yetib kelishadi. Lekin qanday bo'lmasin, ular har doim bizning kayfiyatimizni ko'tara oladi. Juda ham qiziq video, haqiqatan. Shunaqa videolarni o'zimizda ham suratga olish ishtiyoqi paydo bo'lmaganmi? Bo'lgan, keyin Telegram kanalimiz bor, o'shanga shu qiziquvchilar jo'natishadi, lekin efirga qo'ya olmaymiz, nimaga? Sifatda yaxshi emas, lekin juda ham ko'p qiziqarli videolar ko'p. Hozir foydalanib aytaman tomoshabinlarga, sifatli qilib jo'natsanglar, albatta onlayn 360 loyihasida ko'rishinglar mumkin.
Menimcha malikaga yuzlangan insonni birinchi beradigan savoli moda haqida bo'lsa kerak. Albatta. O'zi siz uchun moda nima? Men uchun moda nima? Umuman olganda moda bu har yili shu ikki marotaba juda ham katta-katta dizaynerlar moda ko'rgazmasini uyushtirishadi va ularga qarab sal endi kichikroq dizaynerlar qaytaradi. Shun bilan ommalashadi bu kiyimlar. Mana shu moda aslida, lekin men uchun moda bu menga yoqadigan, menimcha hammamiz uchun menga yoqadigan, menga qulay bo'ladigan kiyimlar. Malika, mana bilamiz, siz yangi loyiha ustida hozir ish olib boryapsiz. Shu haqda biz bilan o'rtoqlashing. Endi to'g'risini aytaman, bu loyiha ustidan 2 oy mobaynida ish olib boryapmiz, lekin hozircha u haqida hech narsa ayta olmayman. Endi xudo xohlasa, yaqin kunlarda ekran yuzini ko'radi bu loyihamiz va sizlarga yoqadi degan umiddaman. Sizni ishlasiz, ijod qilishingiz uchun kimlarning ko'magi kerak? Kimlarning ko'magi kerak? Misol uchun garderob ko'rsatuvimizga kelsak, garderob ko'rsatuvida juda ham kichkina jamoa bo'lgan. Bu operatorlar, montaj ustasi hamda muharrir va men. Men ham rejissyor, muallif, boshlovchi rolini bajarardim. Muharririm menga ham grimyor bo'lardi, negaki to'g'irlab turardi. Muharrirligini ham qilardi, rejissyorligini ham qilardi. Barchani o'rni juda ham ahamiyati juda ham katta edi bu loyihada. Shuning uchun vaziyatdan foydalanib rahmat aytishim mumkinmi? Montaj ustasi Qurbonaliyev Sadriddin, operatorlarimiz Sultanov Ziyo, Karimov Oybek, Jamshid aka va Sattarova Azizaxon muharririm. Menimcha, jamoa kichkina bo'lsa ham, lekin har bir inson o'z vazifasini chin ko'ngildan 100% bajarsa, loyiha omadli chiqadi degan fikrdaman. Shuning uchun ikkat loyihamizda nomini aytib qo'ydim. Ikkat loyihamizda ham jamoamiz uncha katta emas, lekin o'z ishini ustalari. 2018-yildagi rejalaringiz? Kitob ko'proq o'qimoqchiman, ingliz tilini o'rganmoqchiman. Negaki ingliz tilini doimo boshlab tashab ketaman. Ko'pchilikka xos odat menimcha. To'g'ri. Boshlab oxirigacha yetkazmaslik. Ko'proq yaxshi kinolarni ko'rmoqchiman va nimagaki bu narsani hozir kameraga qarab aytayapman, o'zim ham ozgina keyin uyalib qolishim mumkin bularni bajarmasam. Shuning mana xalq oldida aytaman. Va bizning guvohligimiz. Ha, yangi yilning birinchi kuni. Ha, ko'proq kitob o'qib, kinolarni ko'rib, ingliz tilini o'rganaman, xudo xohlasa. Bilamiz, ko'rsatuvingizda yulduzli garderob sahifasi bor, unda yulduzlarning kiyimlarini ko'rib chiqasiz, to'g'rimi? Hamma yulduzlar ham shaxsiy garderobi bilan tanishtirishga rozi bo'laveradimi? Yo'q. Yo'q, ko'pincha erkak san'atkorlar qanaqadir tortinadi. Endi xalq qanaqa qabul qilar ekan, xuddi men kiyimlarimni ko'z-ko'z qilib maqtayotganimdek. Lekin aslida meni maqsadim bu san'atkorning kiyimiga qarab yondashishini, uni didini yoritish edi xolos. Shuning uchun hamma ham rozi bo'lavermas. Ayollarga kelsak ham, lekin ularning ismlarini ayta olmayman. Ayol san'atkorlarimiz ham yo'q, ko'rsatmayman degan, lekin qanday qilib ko'ndirgansiz? Hech qachon ko'ndirishga harakat qilmaganman, to'g'risini aytsam. Nima qilaman endi, bu ko'rinadi. Chin ko'ngildan kelib, endi shu o'rtoqlashib, maslahat berib, chunki ko'pchilik xalqda qiziqadi, kim dizayner bo'lgan, qatdan olgan, tikilganini. Shu aytaman deb kelgan odamlarni chaqirganmiz. Roziligini bermagan odamlarni ko'ndirishga ham harakat qilmaganman. Malika, bugun bizni ko'rsatuvimizga qanday lavha tayyorlab kelgansiz? Har doimgidek libos haqida. Mendan nima ham kutsa bo'lardi boshqa. Endi baho berish tomoshabinning, albatta. Ko'ramiz. Assalomu alaykum. Bugun biz O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan o'tkazilayotgan Nafosat 2017 ko'rik tanlovining final bosqichidamiz. Kirib kelgan yangi 2018-yilda tadbirkor va ijodkor ayollarimiz, talaba qizlarimiz yanada go'zal bo'lishlari uchun 2017-yilning yakunida aynan shu nominatsiyalar bo'yicha yosh dizaynerlar orasida tanlov bo'lib o'tdi. Bu esa ayollarimiz nafaqat kundalik kiyimlarida, balki ishchi dress code bo'yicha tanlangan liboslarida ham o'zlarini go'zal his etishlariga alohida ahamiyat qaratilganidan dalolatdir.
Menimcha bu tadbir juda ham katta o'zgarishlarga sabab bo'ladi deb bemalol ayta olaman, chunki biz ko'pgina tashkilotlarning dress kodlariga murojaat qilishimizga to'g'ri keldi va bunda faqatgina kiyimga emas, balki soch turmagi, makiyajiga ham o'zgacha yondashish har bitta ayol qiz uchun juda ham kerakli ekanligini bilib oldik va kelgusida ularni yanada did bilan ishga ham qulay, ham yoqimli liboslarda kelishlariga menimcha ishonib qolaman. Gulchehra opa, siz bilan ko'p mana shunday moda ko'rgazmalarida ko'rishib turamiz, lekin menimcha bunday noodatiy boshqacha ko'rgazmada siz bilan ilk bora ko'rishib turibmiz. Taassurotlaringiz? Assalomu alaykum. Bugungi moda namoyishidan taassurotim juda ham iliq. Bunday ko'rik tanlovlar xalqimizni, xususan ayollarni didlarini oshirishga xizmat qiladi. Mana shu jihatidan ham xalqimizga foydali ko'rik tanlov bo'ldi bugun. Bundan tashqari, jajji kichkinagina bolachalar uchun ham liboslar yaratilgan ekan. Menimcha siz juda ham diqqatlik bilan kuzatgansiz, negaki Gulchehra opaning kichkina o'g'illari bor. Maktab formasi mavzusidagi namoyish edi. Undan albatta o'zimga yoqqanlari bo'ldi, chunki o'zim ham onaman, bolam uchun mo'ljalladim. Chiroyli libos bu albatta yaxshi, ammo nima kiyishingizdan qat'i nazar. Eng asosiysi baxtli bo'ling, chunki baxtli ayol doimo go'zal bo'ladi. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Azizlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Bugungi mehmonlarimiz Zo'rtv telekanalining ijodkorlari. Xush kelibsiz. Rahmat. Yana bir bor. Men sizlarni mehmon ham deya olmaymiz. Chunki har kuni ko'rishamiz. Bayram tongi o'ylaymizki, biz bilan birgalikda yurtdoshlarimiz uchun ham xayrli onlarni taqdim eta olyapti. Shoira Mirsodiqova. Bilasizmi, yaqinda bir tanishim shu qiz loyihalarini g'oyasi kimdan chiqadi dedi. Har ikkala ko'rsatuvi ham ko'rimli degan fikrlarni bildirdi. Balki shu savolga javob berishdan boshlarmiz. Avvalambor, o'sha boshida Dilnozaxonga bergan savol edik, 2017-yil sizlarga qanday yodda qoldi? Menimcha, Zo'rtv kanalda har bitta insonga qanaqa yoqimli, qanaqa bir hayajonli, qanaqa baxtli, omadli kelgan bo'lsa, xuddi shunaqa menga ham. Chunki aytganingizdek, o'sha ikkita loyihamni 5-6 yildan beri o'zimcha xayolimda o'ylab yurardim. Xudoga shukr, nafaqat bolajonlarni, kattalarni ham e'tiborini juda ham tortdi, chunki ko'pincha kastingga kelishadi-da, ota-onalar xohlashadi, olib kelishadi. Sen o'zing chiqing kelyaptimi? Sen yo'q, qo'rqaman deydi. Ota-ona ko'proq xohlaydi-da, u ko'rsatuvga chiqishini. Keyin so'rab qo'yishadi, detektorni biz ham o'tiraylik deb. Ota-onalarga ham qiziq-da bu detektor. Bu mening onam ko'rsat loyihasiga kelsak, bu ham 5-6 yildan beri o'ylab yurardim. Onalar haqida qanaqa ko'rsatuv qilsa bo'ladi? Tomoshabinlarni qalbiga yetib boradi. Albatta, meni ko'rsatuvimdan keyin o'z yoshligimdan mana shu jurnalist bo'laman deb o'zimga niyat qilib qo'yganimni har doim orzu qilardim. Meni ko'rsatuvim odamlar soatigacha bilsa. Qaysi kuni, qaysi soatda ketadi deb. Nafaqat mana yoki masalan o'sha qahramonim soatlargacha bilsa deb jiddi ham niyat qilardim. Mana shu ko'rsatuvlarim orqali shu orzuyimga yetdim deb o'ylayman, chunki Telegram raqami berganmiz, har doim birinchi boshlashadigan gapim. Bu mening onam ko'rsatdi, dushanba kuni 19:00 da har dushanba kutamiz. Takror efiri ma'minda deb yozsa bilasizmi, shunaqa ko'zimga yosh ham keladi. Haqiqatda xursand bo'laman, soatigacha tomoshabinlarim, ko'rsatuv muxlislari bilishadi. Bu ham har bitta ijodkor baxti deb o'ylayman. Tomoshabin kutib o'sha ko'rsatuvni
o'ylaymanki, bizani kanalimizda mana ko'chada xalq bilan yuramiz, juda ham ko'p ko'rsatuvlar yaxshi ko'rishadi. Ko'p boshlovchilarimizni, deyarli hammani desa ham bo'ladi. Hozir Jahongirga syomkadan oldin ham aytayotdim. Maktabga yo bog'chaga borsam, qachon Jahongir keladi? Samarqandda yuramiz, syomka qilib, o'sha bu mening onam ko'rsatuvdi. Taksichilik, haydovchilik kelib, "Ha, men yaxshiman, siz ham yaxshi bo'lsiz, Jahongir qachon keladi?" Shunaqa tushundim. Garderob ko'rsatuv haqida ham juda ham iliq fikrlar bo'ladi. O'zim ham har ko'rsatuvlarni ko'rib borardim. Muxlislarim. Bobomisiz, shoirama hammaga. Badarga berib. Sog'a berib chiqdim. Har bitta ko'rsatuvimiz bilan, har bitta ijodkorlarimiz bilan albatta mana tongni dasturi, mana masalan so'rasangiz, har bitta tong dasturini deyarli har kuni ko'raman. Kelishadi, rostdan ko'rdingizmi deb qo'yishadi. A televizorga yoqishim bilan qo'yib qo'yaman. Bizdan boshlanadi. Albatta, albatta. Sizlar kayfiyatingiz qanaqa bo'lsa. Hatto qarindoshlarga borsak, shoira keldi, zo'rg'a qo'yilayapti. Qizg'anaman ham. Bosha kanalga olib qo'yingiz, qizg'anaman ham. Bolalar bilan ishlash ham oson ham qiyin deyshadi, to'g'rimi? Sizda qanaqa kechadi? Juda ham qiziqarli. Bola bilan suhbatlashishni o'zi juda ham yaxshi ko'rardim. Shuning uchun shu yo'nalishni tanlaganman. Erkin suhbatni. Juda ham qiziq. Shoiraxon, mana butun O'zbekiston bolalariga hozir ular ta'tilda qanday multfilm olib kelgansiz? Bugungi jajji tomoshabinlarimizga menga ham sevimli bo'lib qolgan multfilmni olib kelganman. Hozir birgalikda ko'ramiz. Yaxshi, marhamat. Davom etamiz. Shaxsan men bu mening onamning muxlisiman. Psixologik og'ir ko'rsatuv. O'qisdi, o'zingiz ham yig'lish. Shuni his qilib turib, keyin o'zim taklif qilaman ko'rsatuvga. Albatta, oldin men u qahramonni sevib qolishim kerak. Uni onasini yaxshi ko'rib qolishim kerak. O'zimni onamni yaxshi ko'rib qolishim kerak. Sana o'sha shu paytgacha ketgan har bitta qahramonni onasi bilan haligacha muloqotdaman. Farzandlari chetda turib, onalari bilan albatta muloqotda bo'lib turaman. Montaj ustasi Jasur bilan guvohmanni kulib montaj qilsak, onani albatta ikkalamiz o'g'il bola bo'lsa ham ko'zida to'lib turadi, deb uni. Ayniqsa o'sha Toba Tazaru sahifasida yoki farzandlarim bir onasiga sevgi izhor qilayotgan paytida albatta ko'zimizga to'lib, nafaqat bizani, o'sha redaktorlar ham ko'rsa, Navruz opalar ham ko'rsa, masalan Feruz opalar ham ko'rsa, albatta ichligisi to'lib o'sha ko'rsatuvni ko'rishadi. Tomoshabinlar xuddi shunaqa qabul qiladi. Muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Real hitga yuzlanamiz. 2017-yilda juda men uchun katta o'zgarish bo'ldi. Men televiziyani bo'yicha tushuncham unaqa yo'q edi de. Qanaqa joy qiziqardim avval. Keyin mana kursdoshlarim bilan birgalikda keldi. Hozir hamma maqtadi ijodkorlar. Mana maqtab qo'yay.
Yo, rahmat deb qo'ydi, chunki real hit uchun ular kurashadi. Har kuni 2-3 kun uyga bormasdan mana otasi, onasi ko'rayapti. Menga telefon rostdan qovasizlar deyshadi, ha? Balki deb qolishadi 2-3 kunlab anaqa qilamiz. Montaj ustasi Jamoliddin Hikmatov, rejissyorimiz Abdullayev Jaloliddin, muharrir Zuhurov Nosir hamda prodyuserimiz Nishonboyev Qozimga rahmat aytaman ularga ham. Endi bitta inson uchun bular harakat qilishadi va bitta ko'rsatuv uchun shu mana katta imkoniyat bo'ldi. Shunaqa sizlar bilan tanishdim. Ko'chada ko'rganda hamma real xit deydigan bo'ldi. Hammani qatadir ko'rib qolsam, ismini bilmasam, "Ey, Alisher Fayz" deb qo'yaman yoki de. Ana, xonandasini bilaman. Bundoq qarab turadi, "Assalomu alaykum" desam o'tib ketdi. "Ey, Jasur Uver" deb qo'yaman, tanidim. Kutilmagan kamera, kutilmagan mikrofon tutilganda har bir inson dodirab qolishi mumkin, to'g'rimi? Ba'zan siz xohlagandek qarshi olishmasligi mumkin sizni. Men ham so'ramoqchi edim shu narsani. Negaki bir marta. Juda ko'p bo'ladi bunaqa narsa. Montaj ham berishadi. Ha, montaj jarayonini ko'rib qoldim. O'shanda aldamaganimga hozir siz menimcha guvohsiz. Jahongir dedim, qoyil. Haqiqiy ish bo'lar ekan, hech qanaqa postanovka yo'q. Ba'zida u odam do'q qilib baqirishi ham mumkin. Savolim shaxsan mendan, qanaqa qilib kayfiyatingizni tushirmasdan, ha, davom etasiz ishingizni. Yo'q, endi buni to'g'ri qabul qilish kerak. Kimdir qo'pol gapiradi yoki kimdir har xil gapiradi. Endi baribir menga ta'sir qiladi, lekin baribir jilmayib turib uni unutishga harakat qilaman. Baribir ko'rsatasiz-ku, hamma bilib oldi bu narsani. Baribir qochib ketganini ham, qo'pol gapirganini ham baribir ko'rsatasiz. Nima qilib bo'lsa ham alamimni olishim kerak. Ko'rsataman demoqchi, boshqa iloji yo'q. Hammasi yaxshi gapirursa ham balkim qiziq bo'lmasdir. Qaysi qo'shiqni xirgoy qilishsa qo'shilib aytishga harakat qilasiz, to'g'rimi? Ha. Bu sizni shu yo'nalishda tahsil olganligingiz uchun ham bo'lishi mumkin, yoki san'atkorlar oilasida tug'ilganligingiz uchun ham. O'zingiz shu kecha kunduzda eshitayotgan qo'shiqlaringiz qaysi? Ko'proq men Alisher Fayzni eshitaman. O'z Alisher Fayzni rosa yaxshi ko'raman. Birgalikda ko'ramiz. Alisher Fayz. Mana Alisher Fayzni tingladik, yoqdimi sizlarga? Endi sizlar ham ovoz beringlar Alisher Fayzga. O'zi umuman olganda har bitta joyga kirganimda hech mashina bozormi yo'q, qolgan joyga kirsam hamma qo'rqmaysizmi? Ana odamlar hali qo'rqmasdim. Ha, bugun sizlarga o'sha savolni bergan sal cho'chiyapman. Chunki mana shu kasb egalari o'zlari hozir yo'q deb qolishsa deb. Siz qo'shiq eshitasizmi siz ham? Albatta. Kim qo'shig'ini? Nilufar Usmonova. Xo'p, qo'shiqlarini bilasizmi? Yo'qdi. Bilmaysizmi? Hozir menga aytayotdinglar, nima odamlar unaqa qiladi, nima kimdir qo'shiqlar, o'zingiz ham aytmayapsiz qo'shig'ini. Men umuman, men hattoki mana Zo'r TV'ni o'sha qo'shiq gimin etamiz deganda ham men she'r o'qib berishim mumkin, shunday qilib olasizlar, mayli bemalol, umuman qobiliyatim yo'q. Endi sizdan keyin agar real hit endi muxlislari qo'shiq aytishmasa, nima aytmaysam, shoir apamam aytmadi deysa qarang. Xo'p, siz kimga ovoz berasiz? Bilmasak o'taylik. Yo'q, sizga o'taylik. Bu yo'q deydiganlar ham bo'ladi-ku, shular toifasidan mayli. Buni kesmanglar, qo'yinglar buni. Men qo'y, menikida kesilmaydi, mana kimga ovoz berasiz? To'g'risini aytaman, xayolimga umuman hech kim kelmayapti. Qo'shiqlarni kam eshitaman, yana bitta rejam, yaxshi ashulalarni ko'proq eshitishga va'da beraman. 2018-yil yozib qo'yishim kerak. Shohruxxon ashulalari yoqadi. Shohruxxon qo'shig'ini aytmoqchi edim sizga. Hali sizga yetib boramiz Ozod aka. Shunaqa sharmanda bo'lamiz hozir. Qaysi ashulasini? Mana oxirgisi yor yor yoningda. Xuddi jo'ra ovozlikda ijod qiladigan qo'shiqlarga o'xshaysizlar. Bir-biringizga kelishib. Romeo Juliyetta deganmi? Qo'shiqlarim havolandi yor uchun. Tongda turib gul terdim dildor uchun. Фонограмма қойып орасыз. Реверлер. Автотюн. Ямамас. Дилноза қани? Мен роса ham көп күткәндім. Кейін өзлерге айтқандым, "Немеге Zo'r TV ijodkorlarini ovoz olmaysiz? Qaraysiz?" деп. А, Jahongir Otajonov. Кеттік. А, шарманда қылам. 1 2 3 Voy! Qo'shilmaysiz. Qo'shiq aytasiz. Xayolingizga qolmaysiz. Falonchimiz kerak. Aysa shularni aytadi bu. Men Arslonman.
1, 2, 3. Мен арсломан, арсломан, сен шер болсаң арсломан, агарда сен... Вой! Болсаң! Мен арсломан. Арсломан. Ана енді... Ферузы пойот. Ана хазы... Секе озады кеге яқан ашияпмыз. Нақора нәрсе көрсеті өнің. Лошны өзілері. Нақот ке біз хам саволарге жауап берсек. Har safar hammani 30 soniyalik qo'yingizga savol beraymiz sizlarga mana. Kimni qo'shig'ini eshityapsizlar? Ko'rsatuvdan so'ngmi yoki mana tasvirga olish ishlaridan keyin? Men har doim Shahzodani qo'shiqlarini eshitib yuraman, menga yoqadi. Qani? Qani barcha qizlar hamma qo'llar tepaga. Kimda nikoh uzuk yo'q, tezroq taqing qo'lingga. Ye-ye. Shunaqa joylar qo'shib qo'shimiz. Zo'r qo'shib. Ana endi Ozodga yetib keldik. Odatda Jahongir shu kecha kunduzda eshitayotgan qo'shiqlarimizga qiziqasiz, to'g'rimi? Yaqin bir oydan beri Sherali Jo'rayevni eshityapman. Ustozsan. Aynan bandaman degan qo'shiqlari juda ham yoqib qoldi. Lekin bu qo'shiqni hali aytish darajasida eshitmayapman. Lekin juda ham chiroyli qo'shiq, shu qo'shiq yoqdi. Sen chahan shohi jahonsan husnila oshig'i bechoradek man bandaman oshig'i bechoradek man bandaman sen chahan shohi zamonsan husnila oshig'i bechoradek man bandaman oshig'i bechoradek man bandaman qolganlarni bilmadim-ku lekin menda boshqa bayramlarda ikki og'iz tilak bilan cheklanish mumkin, lekin yangi yilga kelganda niyatlarni chekini topib bo'lmaydi, to'g'rimi? Buni qarangki, bu tong yurtdoshlarimizni ham bildirgan bayram tilaklari bor bizda. Uni ham birgalikda ko'rsak. Keling. Yangi yil yuqori kayfiyat hamda orzu-umidlar bayrami. Ushbu bayram har birimizni cheksiz quvonchlar sari yetaklab boradi. Yangi yil shodiyonasidagi barcha ezgu tilaklar sizlar uchun. Hamma yurtdoshlarimni kirkiyotga yangi yillar bilan tabriklayman. Zo'r TV kanaliga omad tilayman. Zo'r TV zo'r. Hammani yangi yil bilan tabriklayman. Ilohim hamma o'sha yangi yil qanaqangi orzu-niyatlar bo'lsa, ilohim amalga oshsin. Hammani kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Hammaga baxt, omad, saodat tilayman. 2018-yil hammaga omad top kelsin. Hammani kirib kelgan yangi 2018-yil bayram bilan tabriklayman. Hammaga omad, baxt tilab qolaman. Hamisha shunaqa kayfiyatimiz a'lo va zo'r bo'lsin. Bugun mana yangi yil, ushalmagan orzular 2018-yilni ushalsin. Hammaga omad. 2018-yil yangi yil bilan tabriklayman. Hamma o'ylagan niyatingizga yetinglar, hamma orzuingizlar ushalsin. Hamma yurtdoshlarimizni bayram bilan tabriklaymiz. Hammani xonadonida tinchlik, sog'lik, salomatlik tilab qolamiz. 2018-yil bilan butun O'zbekiston xalqini tabriklab qolaman. Kirib kelgan yangi yil hammaga baxt, saodat, quvonch olib kelsin. O'tgan yilda ushalmagan orzularimiz bu yilda ushalsin. Hammani tabriklayman. Barcha yurtdoshlarimizni yangi yil bayrami bilan tabriklaymiz. Eski yilda ushalmagan niyatlar albatta yangi yilda ushalishiga tilakdoshmiz. Sog' bo'linglar. O'zbekiston ahliga quvonch, baxt, omad olib kelsin bu bayram. Va bugungi bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. 2017-yilda ushalmagan orzulari albatta 2018-yilda ushalishiga umid qilaman. Hammani bayram bilan tabriklayman. Bu yangi yil bizga baxt, omad olib kelsin. Qolaversa, Zo'r TV xodimlarining barchasini chin qalbimdan hammasini o'zini tabriklayman. Ularga omad, baxt, bundan ham martabalari ulug' bo'lishini tilab qolaman. Yangi yil hammaga omadli kelsin. Kirib kelayotgan yil xonadoningizga sog'lik, salomatlik, shodu xurramlik olib kelsin. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Oppoq orzum kabi yog'ayotgan Davom etamiz. Yangi kirib kelgan 2018-yil muchal bo'yicha it yili. Olovli it yili ekan. Itni vafodorligi, mehribonligi hamisha e'tirof etilgan. Sodiqligi. Oramizda yo'qmi bu yilda tavallud? Bu yil tabriklaymiz. Muchalingiz ekan-da. Muchalim, haqiqatda to'g'ri xarakter berdingiz. Juda ham vafodor. Do'stlariga sadoqatli, oilasiga, ishiga, umuman yon atrofga juda ham sadoqatli. Bashoratga ishonasizmi? Xarakter berishadi-ku, o'shani ko'pincha to'g'ri chiqadi.
Чунки ин купчилик статистик маалыматлыги таянып улар бу маалыматты беришади. Шунчун жуда ҳам куп тоғри келади. Тоғри. Мен ҳам ишонаман шунга. Лекин мунаджимлар башорати борку? Har hafta, bu hafta siz uchun bunday keladi yoki unday keladi, u narsalarga to'g'risi ishonmayman. Bugun boy bo'lasiz. Chunki o'shandan beri ishonmayapsiz. Shundan beri ishonmayapman. Bugun mamlaqa bo'lasiz deydi. Bu ma'nosi. Sevgi bobida omadingiz kulib boqadi. Lekin kulib boqmagan bo'lishi ham mumkin. Yana qo'rqitib sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling deyshar. Qo'rqib uyda o'tirasan o'sha. Bu narsalarga umuman ishonmayman. Baribir odamni o'ziga bog'liq. Hamma narsa. Yo, individual yondashuv ham bor-ku, shuni menimcha aytib o'tishimiz kerak. Har bir ani soat nechida tug'ilgan, qayerda tug'ilgan, shularga qarab bir sayyoralarni o'rganib chiqqan holda berilgan menimcha bashorat to'g'ri bo'lishi mumkin. O'zingiz ishonasizmi? Yo'q. Bular har doim rostdan ham har doim har xil. Ba'zan to'g'ri chiqadi, ba'zan noto'g'ri chiqadi. O'qiganingizda o'zingizga yoqqan tomoniga ishongingiz keladi. Yoqmaydigan psixologiya bo'yicha shunaqa qilish kerak. Tomoniga deb ko'rsatagingiz keladi, lekin baribir ko'ngil egalari uchun bu noto'g'ri. Lekin baribir qiziqib o'qiysiz. Baribir o'qiysiz. Haqiqatan ham baribir o'qiysiz. Lekin statistik ma'lumotlarga ko'ra, bilmayman bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri. Aynan mana shu 2018-yil it muchali juda ko'p insonlarga yaxshi kelar ekan. Shu o'rinda yana bitta lavhani ko'rsak, undan so'ng 2018-yil niyatlari bilan o'rtoqlashamiz. Yangi yil arafasida yurtimizga xonanda Enrique Iglesias tashrif buyurib, konsert dasturini taqdim etdi. Uning sohir ovoz sohibi ekanligiga yana bir bor amin bo'ldik. Har bir qo'shig'i yuraklarga o'zgacha bir shirin xotiralarni olib kirib, qalblarga so'z bilan ta'riflab bo'lmaydigan xushnudlik bag'ishladi. Сегодняшний концерт подарил огромное количество позитивных эмоций и естественно, незабываемых впечатлений, потому что такая звезда на сцене у нас в Узбекистане выступает впервые. Enrique Iglesias nafaqat ovoz imkoniyatining kengligi, balki insoniylik xislatlari bilan ko'pchilikni mehrini qozondi. Chin san'atkorlar ko'ngli toza, xuddi bolalardek beg'ubor bo'ladilar. Xonanda ham sodda, kamtar, kamsuqum, kibr nimaligini bilmaydigan sof ijodkorlardan biridir. U qo'shiqni butun vujudi bilan berilib ijro etadi. Сегодня концерт нам очень сильно понравился, мы очень даже рады. У нас теперь вообще новогоднее настроение и праздничное. Я очень люблю Энрике, он мой любимый певец. Enrique konsert dasturi davomida tomoshabinlarning yodida muhrlanib qoladigan zavqli onlarni taqdim etdi. Ular olam-olam taassurot bilan qaytganlari aniq. Xalqimizni yoshlari juda ham xursand bo'lishdi, xursandchilik baxsh etdi va kuch baxsh etdi. Menga Enrique'ning qo'shiqlari ham juda ham yoqdi. Unga katta rahmat aytaman. Enrique Iglesias o'zbekistonliklar ham san'atsevar xalq ekanligini ko'rib, chin dildan sevindi. Yuzidagi quvonch buning yaqqol isbotidir. San'at shunday sehrli kuchki, u xalqlarning do'stona aloqasini chambarchas bog'laydi hamda o'rtaga iliqlik, hurmat, e'tibor olib kiradi. Mashhur xonandaning yurtimizga tashrif buyurib taqdim etgan konsert dasturi ko'pchilikning quvonchiga sabab bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. У нас столько эмоций, столько впечатлений, что я до сих пор в восторге от этого концерта. Он очень зарядил нас своим энергией, и мы очень рады этому. Я до сих пор вот под впечатлением, можно сказать. И
Yangi yil avvalida turibmiz. Oldimizda naqd 365 kun bor. Uni har bir kunidan aslida yaxshiliklarni istaymiz. Yangi yil uchun rejalar, maqsadlar, niyatlar qanday? Agar ayta olsangiz, eshitamiz. Rejalar ham juda ham ko'p. Ayniqsa ijod sohasida ikkita ko'rsatuvni rejalashtirganman. Meni guruhim rejalashtirganmiz. Nasib qilsa, shu ko'rsatuvlarni yo'lga qo'yib, efirga uzatish. Rejalar juda ham ko'p. Hozir boshlasam zerikib, yonimdagilar uxlab qolishi ham mumkin. Lekin harakat qilaman, o'sha oldimga qo'ygan rejalarimni hammasini amalga oshirishga, dangasaligimni sal chetroqqa surishga. Men tomonimga surilmasam. Yana shu Zo'r TV telekanalida boshqa loyihalarda ham boshlovchilik qilish. Xudo xolasa. Aytgan rejalarimdan tashqari o'z ustimda ishlash, misol uchun, har bir insonning ichida bir yaxshi bo'ri va yomon bo'ri yashaydi. Bu naqlni ko'pchilik eshitgan va shu oxirgi yillari bu narsani sezyapman. Yaxshi va yomon bo'ri kurashadi doimo ichimda. Hozir ko'proq shu yaxshi bo'rini ovqatlantirib, kattaroq qilib, yomon bo'rini yeb qo'yish niyatida. Shu narsaga yordam berib turaman 2018-yilda. 2018-yildagi niyatlarim, orzularim birinchi o'rinda institutni tamomlash, bu yil tamomlayman, xudo xolasa chaqiraman. Diplomga ham aylanib. Keyin mana ijodiy guruhim Real Hit ijodkorlari bilan birgalikda bir yaxshi serial qilish. Agar kuchimiz yetsa, xudo xolasa, Malika aytgandek, hali yomon bo'rini surib, shu yanada o'zimizdan ustimda yanada ishlash. Xudo xolasa. Mana hammangiz boshlovchisiz. Boshlovchi bo'lib turib, savollarga javob berish sizda qanday kechdi? Qiziq bo'ldimi? Nimalarni his qildingiz? Oxirgi savolim. To'g'risini aytsam, o'sha nahori nashta dasturimizga sizlarni taklif qilamiz deganingizda o'zimni xayolimda juda ko'p gaplarni o'ylaganman. Bu gapni gapiraman. Lekin shu savol berish jarayonida, keyin gapirish jarayonida ko'p gaplarim esimdan chiqib qoldi. Endi bildim, oson emas ekan bu savollarga javob ham berish. Bir-birimiz bilan o'tirib, bemalol gaplasha oldik. Negaki har kuni bir-birimizni ko'ramiz, lekin hech bir assalomu alaykumdan tashqari vaqtimiz bo'lmaydi boshqa narsalarni, boshqa mavzularni gaplashishga hamda shu yangi yil deganda nimalar yodga keladi degan savollaringiz uchun alohida rahmat. Negaki menimcha barcha shu yoshligiga qaytdi. Va siz sovuqxonani yana bir bor esladingiz. Sizda-chi? Har doim xohlayverdim taklif qilishingizni. Juda ham ko'p ko'rsatuvlaringizdan ko'raman. Garderobdan boshqa hamma ko'rsatuv taklif qilsangiz jonim bilan boraman. Chunki garderobimni ko'rsatishni men ham xohlamaydiganlardanman. Shuning uchun bir kichik orzuyimga erishdim deb aytsa bo'ladi bemalol. Taklif uchun rahmat. Juda ham eng asosiysi Dilnozaxon aytgandek, yaxshi kayfiyatni bir-birimizga ulasha oldik. Xudo xolisa tomoshabinlarga ham ulasha oldik deb o'ylayman. Umid qilamiz. O'zi bildim boshdan hozir hammamiz bir-birimiz bilan chiqib ketamiz deb. Endi unaqa to'g'ri, men tomoshabinlarga ham to'g'risini aytaman. Har doim qalay, sog'layapsizmi? Assalomu alaykum deb bir-birimiz bilan o'tib ketamiz, bo'ldi. Rahmat taklif qilganingizga. Mehmonlarimizning samimiy tilaklariga qo'shilgan holda dasturimizni yakunlar ekamiz. Biz nahorinashda ko'rsatuv ijodkorlari ham sizlarga xonadoningizga fayz baraka, tinchlik, xotirjamlik va yil davomida ko'taringki kayfiyat tark etmasligini tilaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha. Yangi yil yana bir bora muborak bo'lsin. Ha, bizning juda ham bir murakkab nomerimiz bor. Amalga oshiramiz. Repetitsiya qilganmiz, tayyormizmi? Bir. Ikki, uch. Yangi yilingiz muborak bo'lsin.